Tavsiya berasizmi? Hawa, tavsiya beraman, hemme şimdi ne koyuşunu adi, bahalaram adi. Yoqdimi size? Hawa, domuz. Assalomu alaykum, siz Jannat aziz obunachilar. Bugun 19 aprel To'rtko'l tumanidagi zakazimiz, To'rtko'l tumani. Klientimiz zakaz berdi. Sizlar zo'r xabarim bor. Videoni oxiridan ko'ringlar, like va obuna bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, bilasizlar, Season aprel aksiyasi ketyapti. 3D pechatlarimiz avvalgi narxi 120 ming so'mdan, hozirgi narxi 69 ming so'mdan. Shu klientimiz ham 69 ming so'mdan ishlatgan aprel aksiyasida. Qani, ketdik, ko'ramiz, like va obuna bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, bu birinchi xonamiz. Hurmatli obunachilar, shu xonamizda ishlaganmiz, lyustralar bilan cho'tka ishlab berganmiz. Bu chetida dimoxod bor, dimoxodni yonida Sezar degan yozuvi bor, cho'tka etib chiqarib berganmiz. Ulgurib qolinglar, bizada aprel aksiyasi ketyapti. Kim shunday aprel aksiyasida ishlasa, arzon qilib aytib beraman. Bilasizlar, 3D pechatlarimiz avvalgi narxi 120 ming so'mdan, hozirgi narxi 69 ming so'mdan. Like va obuna bosib qo'yinglar. Cho'tka etib ishlab berganmiz. Bu xonamizni razmeri 6 4,5 bo'ladi. Videoni oxiridan ko'ringlar, qiziqarli joylari hali oldinda. Like va obuna bosib qo'yinglar. Assalom, rostmi ekan aprel aksiyasi? Hawa, rost ekan. Baholari ma'qul keldimi, narxlar? Hawa, nima yaxshi bahalar adi. Tavsiya berasizmi? Hawa, tavsiya beraman, hemme şimdi ne koyuşunu adi, bahalaram adi. Yoqdimi size? Hawa, nima zo'r. Agar bizada aprel aksiyasi ketayotganda yana bir xonalaringiz bo'lsa, ishlab beraveramiz. 3D pechatlarimiz avval 120 ming so'm edi, hozir 69 ming so'mga tushirdik. Siz ham aprel aksiyasida olibsiz, aprel aksiyasi rostmi ekan? Hawa, rost ekan. Boshqa xaridorlarimizga ham tavsiya berasizmi? Hawa, shu boshqa xaridorlar ham tavsiya beraman. Adi, dim yaxshi. Rahmat, rozi. Kimga shunday натяжной potoloklar kerak bo'lsa, pastda telefon raqami bor, telefon uraverasizlar, ishlab beraveramiz. Ajratgan vaqtlaringiz uchun kattakon rahmat. Like va obuna bosib qo'ying.